Dünya dehqonchiligida tuproqning tabiiy unumdorligini tiklashda dukkakli ekinlardan foydalanish samarali usullardan biri ekanligi ilmiy asoslangan bo'lib, ularning orasida yer yong'oq iqtisodiy samaradorligi yuqoriligi bilan ajralib turadi. Shuning uchun qishloq xo'jaligi kuchli rivojlangan davlatlarda, jumladan Amerika Qo'shma Shtatlarida ham almashlab ekish sxemasiga yer yong'oq kiritilgan. Toshkent Davlat Agrar Universiteti meva-sabzavotchilik va uzumchilik fakulteti professori, qishloq xo'jaligi fanlari doktori Mahfurat Amonova 17 yil davomida yer yong'oqning yangi turini yaratish ustida bir qator ilmiy izlanishlar olib bordi. Izlanishlar samarasi o'laroq olima yer yong'oqning dunyo bozori va mahalliy dehqon fermer xo'jaliklarining talablarini qondira oladigan ertapishar, serhosil, yirik qizil urug'li urug'i tarkibida moy va oqsil miqdori yuqori bo'lgan, urug' shakli standart talablariga mos hamda baland poyali yangi lider nomini yaratishga va davlat reyestriga kiritilishiga muvaffaq bo'ldi. Hozirgi vaqtda respublikada keng tarqalgan yer yong'oq, ya'ni Toshkent 112 navimiz jahon bozorida Xitoy, Amerika va Hindistonning navlariga nisbatan ancha arzon baholanadi. Masalan, ular agar 2000 dollar tonnasi hisoblansa, bizdagi 1200-1300 dollar baholanadi. Bunga asosiy sabab birinchi o'rinda dukkaklarining urug'larining maydaligi, ikkinchi o'rinda urug'larining rangini, turli xilligi va shaklining har xilligi bilan bu bizni navimiz asosan past baholanadi. Vaholanki, biz hozir yangi yaratgan navlarimizda asosan shu kamchiliklarni to'ldirishga va eksportga yaroqli serhosil navlarni yaratishga qaratdik. Uzoq davr, ya'ni 17-18 yil davomida ishladik. Bunda birlamchi manba sifatida biz Amerika namunasidan foydalandik va otalik sifatida esa xalqaro institut Hindistonda joylashgan xalqaro institut Ikrisatdan olib kelingan yarim yovoyi namunadan foydalandik. Oqibatda biz 17 yil davomida yaratgan navimizni biz lider deb nomladik va hozirgi nav vaqtda bu nav davlat reyestriga kiritilgan va patent olingan. Endi navni hosildorligi va uni biologik xususiyatlari bo'yicha qisqacha aytib o'tmoqchiman. Agar mana qo'limda mahalliy Toshkent 112 navi, bunda 1000 dona urug'ining og'irligi 280-350 gram tashkil qiladigan bo'lsa, bizda lider navimizda esa bitta urug'ning og'irligi o'rtoq hisobda 1 gramdan 1.5 gramgacha bo'lishi mumkin. Hozir qisqacha ko'rsatib o'taman. Mana bu bizda bu lider, yangi yaratilgan lider navi. Bu bizda respublikamizda keng tarqalgan Toshkent 112 navi. Bu ikki nav ham bir xil sharoitda, bir xil agrotexnologiyada yetishtirildi. Endi o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Mana bitta o'simlikda o'rta hisobda 120 tadan 180 tagacha hosil bo'lishi mumkin. Albatta, qo'llanilgan agrotexnik tadbirlarga bog'liq qoldi. Aynan shu agrotexnik tadbirda qo'llanilganda mana bu bizda Toshkent 112 navimiz. Demak, bu urug'ining yirikligi bo'yicha ham, hosildorligi bo'yicha ham 3 barobar yuqori natija beradi. Demak, bunga asosiy sabab buning qonida yovoyi turlarning borligi. Yana shuni aytib o'tishimiz kerak, bu durag emas. Bu nav. Bu 17 yil davomida bir xillikka olib kelib, nav holatga olib keldik. Hozirgi vaqtda buni o'zini urug'ini ekib, yana xuddi o'zidek hosil olishimiz mumkin bo'ladi. Buni potensiali juda katta. Bunga qo'shimcha turli xil oziqa elementlar, barqdan oziqlantirishsa, yana boshqa qo'shimcha agrotexnologiyalar qo'llaydigan bo'lsak, hosildorlikni biz yanada oshirishimiz mumkin. Hosildorlikka keladigan bo'lsak, bundan 1 gektardan o'rta hisobda 6.5-7 tonnagacha hosil olish mumkin. Agrotexnologiyasida asosiy qanaqa farqi bor? Deyarli agrotexnologiyada farqi yo'q. Lekin faqat bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Toshkent 112 navini gektariga 100 kilogramdan urug' ekiladigan bo'lsa, bu navimizda ham gektariga 100 kilogram ekiladi. Sababi buni palagi tik o'sadi, mana ko'ryapmiz. Asosan bunda asosiy yonsha, mana asosiy shoxda shox bilan birga uzog'i bilan 5 tagacha yonshoqlar 4-ta 5-ta yonshoq hosil qiladi. Bu asosan yarim yotib o'sganligi sababli bu kengroq maydonda oladi. Demak, buni biz asosan 70ga ekkan paytimizda 70ga 7, 70ga 5 santimetr, 70ga 10 santimetrgacha bugun nimada ekadigan bo'lsak, oraliqda bunda 70 qatorlik qatorlarimizda o'simlik orasi 12-15 santimetrdan qisqa bo'lmasligi kerak. Agar bu qanchalik orasi qisqa ekiladigan bo'lsa, hosildorlik shuncha past va urug'lar nisbatan mayda bo'lib qoladi. Sababi bu nisbatan yonshoqlari yotib, yonshoqlarda hosil shakllanadi. Shuning uchun buni oziq normal oziqlanish uchun bunga oziqlanish maydoni bo'lishi kerak. Shu bilan birga bir vaqtda o'zida chiqadigan yana pichan miqdori ham 1 gektardan 200 yillikdan 380 tagacha chiqishi mumkin.
Bu o'simlikka birligi oziqa elementga bog'liq qoldi. Mana buni ko'rib turibsiz, pichan bunda ham 250 ta 220 tagacha chiqadi bundan. Bu ham pichan jihatidan, ham hosildorligi jihatidan juda yuqori potensialga ega bo'lgan yangi nav. Ayni vaqtda bu Amerika Qo'shma Shtatlarida yeryong'oqdan eng maksimal hosildorlik hozirgi vaqtda 4-4,5 tonna, Xitoyda ham 3-3,5 tonna hosil olinyapti. Bu birinchi marta bizda respublikamizda mana shu yeryong'oqdan 6,5-7 tonnagacha hosil olinyapti. Professor Mahfurat Amanova tomonidan yaratilgan lider navli yeryong'oq Amerika, Hindiston va Xitoy navlari bilan to'liq raqobatlasha oladi va o'zining eksportbop serhosil yirik urug'li ekani bilan ajralib turadi. Qolaversa ushbu nav hosildorligi 6,5 tonnani tashkil etishi ahamiyatlidir.